Assalomu alaykum. Hozir dars boshlaymiz. Rolni 7 bo'lishini kutyapmiz. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Darsimizni boshlanish vaqti bo'ldi. Bu onlayn kursimiz haqida ozgina tushuncha berib o'taman va yangi keyinchalik video orqali tomosha qiladiganlar uchun ham ma'lumot bo'ladi. Mana shu darslarni, ingliz tili darslarini boshidan boshlab har kuni 15-20 daqiqa bitta mavzuga e'tibor bergan holda o'rganib boramiz. Ya'ni bu orqali ingliz tilini juda tez o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina har kuni soat 7 da biroz vaqtingizni ajratsangiz bo'ldi. Shu kerakli mashqlar, mavzu qoidalar orqali ingliz tilini sizlarga o'rgatib boramiz. Demak, darsimizni boshlaymiz. E'tiboringizni ekranga qaratishingiz mumkin. Agar biror bir ovozda, videoda agar qanaqadir xatoliklar bo'lsa, ovoz past bo'lib borayotgan bo'lsa, video qotishlari bo'ladigan bo'lsa, aytishingiz mumkin. Demak, boshladik. Bugun darsimizda ingliz tilini alifbosi bilan ishlaymiz. Demak, the alphabet, alifbo degan ma'noni bildiradi. Demak, ingliz tilida 26 ta harfimiz bor. E'tiborga oladigan jihatimizga e'tibor beramiz. 26 ta harflarimiz. Demak, 26 ta harfimizni 21 tasi undosh, 5 tasi unli hisoblanadi. Ba'zan 6 ta unli hisoblanadi. Qolganlari undosh hisoblanadi. Demak, harflarimizdan unli hisoblanganlari qora bilan berilgan, tagiga belgilab ham qo'yamiz. Bu A harfi, E harfi, I harfi, O harfi, U harfi va W harfi. Unli hisoblanadi. Y harfi, Y harfi unli hisoblanadi. Qachonki gapni o'rtasida va oxirida kelsa. Demak, bu harflarimizni, unli harflarimizni o'qilish holati biroz undoshlarnikiga nisbatan boshqacharoq bo'lganligi sababli hozir alohida tushuntirib beraman. Ya'ni A harfi ingliz tilida E va I harflarini qo'shilishidan talaffuz qilinadi. Ya'ni A holatida. A, B, C. A. E va I'ni. A. E, I holatida. E harfi I holatida. Ya'ni cho'ziqroq I holatda. Ikkita vergul qo'yganning sababi cho'ziqroq talaffuz qilinish. E harfi demak I holatda talaffuz va I harfiga to'xtalamiz. Ingliz tilida men degan so'zni asosi hisoblanadi. Bu I. A va Y harflarini qo'shilishidan I, ya'ni I degan holatida. Va boshqa O harfini talaffuziga e'tibor beradigan bo'lsak, O. O va U harflarini birikmasidan. O. Va keyingi harfimiz, unli harfimiz U ga e'tibor beramiz. Ba'zi holatlarda U deb talaffuz qilinadi, ba'zi bir holatlarda talaffuzi A shaklida bo'ladi. Buni keyinchalik hozir misollarda ko'rib o'tamiz. Unli qachon Y harfi, ya'ni Y harfi qachon unli keladi degan savol bo'ladigan bo'lsa, misol uchun mana bu so'zni olishimiz mumkin misol sifatida. Mana bu baby so'zini. Baby so'zda Y harfi so'zni oxirida kelganligi uchun bu Y emas, balki I holatda talaffuz qilinyapti.
baby. Ya'ni transkripsion o'qilishi baby. Nima uchun bu yerdagi a harfini biz bay deb talaffuz qilyapmiz deydigan bo'lsak, biz darsni boshida o'rgandik. A harfi a holatda talaffuz qilinadi. Shuni sababidan kelib chiqqan holda baby emas, baby holatda talaffuz qilinadi. Demak, mana shu alifboning muhimligi keyingi darslarimizda so'zlarni chiroyli talaffuz qilish uchun juda ham muhim hisoblanadi. Qolgan harflarimizni joylashuv nimasi talaffuzi b harfimizniki b. Bu yerda ruscha yarim oy shaklidagi s holati c holatda talaffuz qilinadi. B, C. D harfimiz D holatida o'zini agar talaffuz qiladigan bo'lsak, D o'zini talaffuz qiladigan bo'lsak, A, B, C, D, E va F harfimiz o'zini agar aytadigan bo'lsak, F holatida. Faqat o'zini biz aytmoqchi bo'lsak, F ni bildirmoqchi bo'lsak, F deb aytiladi. Va G harfimiz ingliz tilida G holatida talaffuz qilinadi. G. H harfimiz H holatida. H. O'zini agar aytadigan bo'lsak, shu harfni H deb aytish kerak bo'ladi ingliz tilida. G, J. H, I, J. K harfimizni o'zini aytadigan bo'lsak, K holatda talaffuz qilinadi. K. L harfimizni o'zini aytadigan, L harfimizni o'zini agar aytadigan bo'lsak, L holatda talaffuz qilinadi. M harfini M holatida, agar yagona holatda agar aytsak, M holatda talaffuz qilinadi. N harfini N holatda talaffuz qilamiz. O ni ko'rdik. P harfini P holatda agar yagona holatda talaffuz qilsak, o'qisak, P deb o'qiymiz. Q harfini Q holatida. Demak, rahmat darsimizni kuzatib borayotganlar uchun. Qolganlar vaqti yo'q bo'lgan bo'lsa, ularga ham keyinchalik video holatda tashlab beramiz. R harfini R holatida, R, ya'ni biroz so'zladi R. Agar yolg'iz o'zini talaffuz qilsak, o'zbek tilidagi S harfi ingliz tilida S holatida talaffuz qilinadi agar yolg'iz o'zini talaffuz qilsak. Va bu yerda Okay. T harfi T holatda talaffuz qilinadi. T. Agar o'zini, mana shu harfni o'zini ko'rsak, T deb aytishimiz kerak. Agar so'zda qatnashsa, T holatda talaffuz qilinadi. V harfi V holatida. Bu esa W harfi W holatida talaffuz qilamiz. O'zini ishlatsak. H harfi X holatda talaffuz qilinadi. Agar X deyildimi, demak H yozish kerak ingliz tilida. W deb aytildimi, shunaqa W mana bu harfni aytishimiz kerak bo'ladi. X deyilsa bu harfni. Y harfi yakka yolg'iz holatda kelsa Y deb talaffuz qilinadi. Y. Mana bu nimaga e'tibor beramiz? Z. Y, Z, X, Y, Z. Z harfini o'zini misol uchun keladigan bo'lsa, Z deb talaffuz qilamiz. Xo'p, demak bu harflarimizni qanday talaffuz qilinishi yakka yolg'iz kelganida, endi bularga misollarni birma-bir ko'rib o'tamiz. Misol uchun A harfiga biror bir so'z aytadigan bo'lsak, Apple ni olishimiz mumkin. Apple. Olmas ma'nosini bildiradi Apple A harfiga. B harfini oladigan bo'lsak, baby. Misol uchun bu yerda B harfida chaqaloq so'zda qatnashyapti B harfimiz. C ni oladigan bo'lsak, cow. Ya'ni ba'zi bir holatlarda shu C harfini K tarzda talaffuz qilamiz. Buni kelasi darslarimizda tushuntirib boraman. Qachon C, qachon K holatda talaffuz qilinishini. D harfimizga oddiy dur so'zni olamiz, ya'ni eshik degan ma'noni bildiradi. Shu so'zimizda mana D harfi qatnashyapti. Dur. E harfimizga elephant so'zini olishimiz mumkin. Fil so'zi. Elephant. E harfimiz bu yerda qatnashyapti.
Nima uchun talaffuzda i deb uzuq i holatda o'qiymiz, lekin so'zda kelganda holatda talaffuz qilyapmiz degan savol bo'ladigan bo'lsa, buni bo'g'inlar bo'yicha kelishi farq qiladi. Buni keyingi darslarimizda albatta tushuntirib boraman. F harfiga keladigan bo'lsak, free so'zini olamiz, ya'ni bepul degan ma'noni bildiradi. Mana free so'zida bepul so'zda qatnashdi. G harfini oladigan bo'lsak, gate, ya'ni darvoza so'zini olishimiz mumkin. Bu yerda G holatda qatnashyapti so'zimiz. Ya'ni gate, darvoza, G harfi qatnashyapti. H ni oladigan bo'lsak, hand so'zini olishimiz mumkin, ya'ni qo'l degan ma'noni bildiradi. Bu yerda H harfi qatnashyapti. I ni oladigan bo'lsak, in so'zini olishimiz mumkin, ya'ni ichkarida degan ma'noni bildiradi. Ichkarisi degan ma'noni bildiradi. J ni oladigan bo'lsak, misol uchun Jack ismini olishimiz mumkin, ya'ni ism Jack. Jack ismi. K ni oladigan bo'lsak, kitten, ya'ni mushukcha ma'nosini beruvchi so'z. Bu yerda K harfidan biz ishtirok etgan so'z yozyapmiz. L harfiniga misol so'z yozadigan bo'lsak, lemon, ya'ni limon so'zini olishimiz mumkin. L harfi. Limon. M harfini oladigan bo'lsak, monkey, ya'ni maymun so'zida M harfi bizga qatnashyapti. N harfini oladigan bo'lsak, nurse, ya'ni hamshira so'zida N harfidan mana foydalanyapmiz. Nurse. O harfini oladigan, O harfiga agar misol keltiramiz hozir. Orange, ya'ni apelsin. P harfiga misol yozamiz. Pumpkin. Ya'ni bu yerda pumpkin so'zida biz P harfini ishtirok etkazyapmiz. Ya'ni oshqovoq ma'nosida. Q harfiga so'z yozamiz hozir. Misol uchun davlat nomini yozishimiz mumkin. Quebec. Ya'ni Quebec shahri yoki davlat. Quebec. R harfiga yozadigan bo'lsak, rabbit. Ya'ni quyon so'zida biz mana R harfini ishtirok etkazyapmiz. Xo'p. S harfida misol keltiradigan bo'lsak, snow, ya'ni qor ma'nosini bildiruvchi bitta so'zda mana ishlatyapmiz S harfini, snow. T harfiga yozadigan bo'lsak, time, vaqt so'zida T harfini ishlatyapmiz, time. V harfiga yozadigan bo'lsak, verb, ya'ni ish harakat degan, fe'l degan ma'noni bildiruvchi so'z, verb, V harfida. W so'zida window, ya'ni window deraza so'zida W dan foydalanyapmiz bu yerda. Window so'zida W dan foydalanyapmiz. X so'zi. Musiqa asbobi ksilofonda ishtirok ettirishimiz mumkin mana shu harfni, X harfini. X deyilganda biz yozishda X yozmaymiz, X harfini yozamiz. Yoki W deyilganda W deb yozmaymiz, W harfini yozish kerak bo'ladi. Y harfiga e'tibor beramiz. Bu yerda biz babyda ishtirok etkazdirdik, Y harfini. Ya'ni chaqaloq so'zda. Z ga esa zebra so'zda misol uchun ishtirok etishimiz mumkin mana shuni, zebra. Ingliz tilida 26 ta harf, undoshlar soni 20 ta va unlilar soni 6 tani tashkil etadi. Bugungi asosiy darsimiz mana shu. Alifbo, ingliz tili alifbosi hisoblanadi va bunga aloqador bo'lgan har qanday savollaringiz bo'lsa, hozir berishingiz mumkin. Undan so'ng men link orqali mana shu alifboga aloqador o'yin yuboraman inglizcha. Agar savollaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol berishingiz mumkin alifbo bo'yicha. Agar savollar bo'lmasa, men hozir mana shu alifboni o'zini
video darsligini guruhga yuboraman. Yana va rasm holatida ham skrinshot qilib yuboraman. Keyin alifboga aloqador o'yin bor. Shu o'yinning linkini yuboraman. Google dan ishlab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi darsimiz yakunlandi.